Jahon xaritasida O'zbekiston deb atalgan o'lkani bug'doy donasidek kichik nuqtaga qiyoslash mumkin. Lekin bug'doy donasi insoniyat uchun qanchalik qadrli bo'lsa, bu o'lka ham tarixi, taraqqiyoti, qadriyati, ma'naviyati, ma'rifati bilan dunyoviy ulug'vorlikka egadir. Buyuk mutafakkirlar Turon zaminini yer yuzining mehvari, insoniyatning ma'naviyati beshiklaridan biri deya e'tirof etishi bejizga emas. Termizning buddaviylik inshootlari orasida eski Termizning sharqida joylashgan 2-3 asrlarga oid Zurmala stupa inshooti katta e'tiborga loyiq. Qadimshunoslar olib borgan tadqiqotlar natijasida bu inshoot Kushonlar saltanati davriga oid buddaviylarning stupasi ekanligi aniqlangan. Haqiqatan ham milodiy 1-3 asrlarda Termiz Markaziy Osiyoda buddaviylikning markazlaridan biri bo'lgan. Shu tufayli bu yerda ko'plab buddaviylik ibodatxonalari bunyod etilgan. Termiz deganimizda biz mana shu juda katta maydonda joylashgan 500 gektardan ehtimol undan ham oshiq maydonda joylashgan Termiz shahrini nazarda tutiladi. Bu shahar eramizdan avvalgi 6-5 asrda aholi manzili sifatida shakllanib kelgan va keyin o'zining taraqqiyotida to 13 asrda boshigacha mana shu joyda Amudaryoni o'ng sohilida Turkistonni 8-9 asrlarda Movarannahr va Tosiki daryolarida mana shuni eng muhim asosiy shaharlaridan qolaversa pod shahri sifatida tarixda ma'lum bo'lib keldi. Ana shuni bitta obidalardan bittasi mana shu Zurmala yodgorligi hisoblanadi. Zurmala zo'r degani katta degani, keyin Mola degani ko'proq Surxondaryoda tepalam nazarda tutiladi. Lekin suhbatim davomida hamkasblarimdan bittasi menga fikr bildirdi. Mola ba'zi paytlarda masjidga nisbatan ham yoki bo'lmasa bir islom davrida ibodat qilinadigan joyga nisbatan ham aytiladi dedi. Buni tagida ham anchagina haqiqat bor ekan. Buni biz o'sha Zurmalani hozir arxeologik jihatdan o'rganish davomida shohidi bo'ldik. Ko'p yillar davomida ushbu inshoot arxeologlarning diqqat e'tiborida bo'lib kelgan. Ammo 1926 yilda olimlar bu buddist stupadan boshqa narsa emas deb taxmin qilishgan edi. Yarim asrdan so'ng o'tkazilgan batafsil so'rov shuni tasdiqladiki, bu Kushonlar saltanatining gullab yashnagan davriga tegishli eng yirik diniy bino bo'lgan. Zurmala bu Termizda umuman O'rta Osiyoning eng katta buddaviylik inshootlaridan biri. Buni fanga ma'lum bo'lishi 1926 yilda hozirda Moskvadagi Sharq muzeyi bor, juda katta Rossiya Federatsiyasining katta muzeylaridan bittasi. Mana shuni maxsus ekspeditsiyasi O'rta Osiyoga shu jumladan Termizda 1926-28 yillarda faoliyat ko'rsatadi. Mana shu jarayonda ekspeditsiya xodimlaridan bittasi Strelkov degan mutaxassis tomonidan mana shu buddaviylik yodgorligi ko'zdan kechiriladi, dastlabki izlanishlar olib boriladi va mana shu jarayonda Zurmalani O'rta Osiyoning eng dastlabki fanda ma'lum bo'lgan buddaviylik inshoot sifatida fanga ma'lum qilinadi. Mana shu ochilishi, buni o'rganilishi, fanga kiritilishi bevosita mana shu Moskvani o'sha paytlarda Sharq madaniyatlari muzeyi deyilardi. Mana shuni bevosita ekspeditsiya faoliyati va Shimoliy Hindiston. O'sha eramizdan avvalgi 5-asrda yirik din sifatida shakllangan din asta-sekin qo'shni mamlakatlarga tarqala boradi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, buddaviylik O'rta Osiyoga, shu jumladan Termizga Gandhara o'lkasi bu tarixiy o'lka Ganga daryosini havzasi. Mana shu o'lkada dastlab muqim o'rnashib olib, keyin Hindikush tog'lari osha Balxga, Baxtirga kirib keladi.
Ve ondan sonra şimdi bevosta daryodan aşıp tırmızga bana şu aste sekin yoyla başladı. Bu cerayon da kırıp gelişi dedi. Bu bizde tatkodlarımız hem Edvard Vasilyevich Rutvladzin hem Şokırcan Rasulov Fidoyevich tashkilot tatkodları asosu da takipli olamız. İramızdan avvalgi birinci asırda Buddaviylik tırmızga kırıp gelin. Bunu talimotmadan halk tanışa başlayın. Şimdi asırda oşa mavcut arkeolog tatkodlarımızga göre İramızdan avvalgi birinci asırda ahırda ve İramızda birinci asırda boşada Termizda katta katta Buddaviylik inşaatları asoslandı. Ana şundan hozircha mani fikrimcha ikkitasi eng qadimgi hisoblanadi. Bittasi bu Buddaviylik ibodatxonasi eski Termizda tarkibiy qismda shaharda ibodatxona bo'lib xizmat qilgan. Ikkinchisi bo'lsa Fayostepa Buddaviylik monastiri. Mana shu butun arxeologik ashyoviy manbalarni qaytadan tahlili keyin hamkasblarimiz shu jumladan fransuz epigrafist olimi hindshunos Gerard Fussman tomonidan qadimiy Termiz Buddaviylik inshootlarida topilgan epigrafika yozuv namunalarini o'rganish natijasida avvalambor biz bu yerda Moskvalik Şarşunos Veronika Vertogradovaning xizmati juda beqiyos, maxsus, hattoki maxsus u yer ham kitob chiqarildi. Qoratepa Buddaviylik monastirini epigrafikasi nomi ostida. Mana shu ma'lumotlar asosida biz ayta olamizki, hozir o'sha Buddaviylik monastirini nomlarini o'qidik, masalan, Otlilar monastiri deb nomlangan ekan. Fayostepa o'rnidagi Buddaviylik monastiri. Mana shu monastirlar endi 1-asrdan yirik diniy majmua sifatida shakllanadi va o'zini ahamiyatini orttiraveradi. 1-asrdan boshlab Termiz Buddaviylikni markaziy Osiyoga yoyilishida undan so'ng asosiy yo'l bu Amudaryoni yuqori havzasi bo'ylab Shinjonggacha o'sha Xitoy minorasi deymiz. Mana shu hududlargacha asta-sekin endi shu yo'nalishda tarqala boshlaydi. Shunday Buddaviylik inshootlari tushuniladi. Bizda ko'proq ikki turdagi Buddaviylik inshooti tarqalgan. Bular monastirlar, keyin ibodatxonalar va mana bu hozir ko'rib turibmiz stupalar. Stupa so'zi qadimgi sanskritda o'zbek tiliga izohlasak koinotni mujassami degan ma'noni anglatadi. Buni bo'yicha shundayki, buni ko'rib turibsizlar, zurmalar qachonlardir tanasi silindr shaklida, tepasi gumbazsimon uslubda ko'rinishda qurilib, tagi uni asosi agar zurmalardan keladigan bo'lsak, juda katta. Hozircha uni tomonlari kamida 30ga 30 bo'lib chiqyapti. Tomonlari ehtimolki bir necha pog'onadan iborat ko'proq Buddaviylikda jub son nazarda tutiladi va shu inshootlar qurilishida ham shunga e'tibor berilgan. Agar shundan kelib chiqadigan bo'lsa yoki bitta bo'lgan yoki bo'lmasa 3ta bo'lgan. Ko'proq o'sha hozirdagi ma'lumotlarga ko'ra chamasi 3ta bo'lganga o'xshaydi. Mana shunday ulkan inshootdan bir turi bu stupa deyiladi. Ular alohida Buddaviylik monastiri tarkibida ham quriladi va alohida ham quriladi. Agar mana shu hozir Qobul hududlarida nazarda tutib bular bilan solishtirsak va eski Termiz inshootlarini ham Buddaviylik monastirlarining tarkibida ham alohida o'zi quriladi. Agar buni izohlaydigan bo'lsak, o'sha Buddaviylik ta'limotida stupaga asos bo'lgan u. Masalan, hozir zo'rmalarda kamida 30ga 30 bo'lib chiqyapti bu va unga maxsus yo'lak, aynan agar Fayostepa bilan solishtirsak, yo'lak olib chiqqan albatta va Buddaviylar, Buddistlar mana shu inshoot ham platformani asosida atrofi bo'ylab quyosh yo'nalishida to'at ibodat qilishgan. Yoki bo'lmasa bevosita unga olib chiqadigan yo'lak orqali chiqib, uni asosi bo'ylab ham quyosh yo'nalishiga qarab toat ibodat amalini bajargan. Mana shunday o'ziga xos murakkab bir inshoot, mana shu inshoot hozirda Markaziy Osiyoda mana shu turdagi Buddaviylik inshootlarining eng kattasi hisoblanadi.
Hozirda mavjud buni saqlanib qolgan jihatlariga e'tibor bersak, kamida u hozirgi saqlanib qolgani bu 15 metrni tashkil etadi. Oldin 24ga 18 deb aniqlangandi chamasi. O'sha tadqiqotlarda bu hozir juda katta, uni asosi juda katta bo'lib chiqyapti va chamasi bir necha ehtimolki 3 ta pog'onadan iborat. Minora vaqti-vaqti bilan juda ko'p zarar ko'rgan. Ammo uning bugungi ko'rinishi o'z mahobati bilan ta'sirli taassurot qoldiradi. U taxminan 33 santimetr bo'lgan xom kvadrat g'ishtdan yotqizilgan. Barcha g'ishtlar chiziqcha va ikkita chuqurlik shaklida xarakterli belgiga ega. Arxeologlarga ma'lumki, bunday g'ishtlar Baktriyada faqat kushonlar davrida, ya'ni miloddan avvalgi 3-asr boshlarida ishlatilgan. Keyinchalik ular to'rtburchak g'isht bilan almashtirilgan. Olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, stupa qurish uchun deyarli 1 million 200 ming g'isht kerak bo'lgan. Aynan mana shu stupa, ya'ni ibodatxona vazifasida qo'llanilgan, ya'ni kushonlar davriga oid bo'lib, 1 va 2 milodiy 1 va 2 asrlarni o'z ichiga oladi. Va bugungi kundagi o'lchamini biz alohida o'lchab ko'rganimizda 15,5 metrni tashkil qilyapti. Va aytishim kerakki, aynan mana shu zurmala ham bugungi kunda ta'mirlash, tiklash va restavratsiya ishlari qilinib va davom ettirilmoqda. Aynan aytishim kerakki, stupa, zurmala stupasi Termiz tumanida joylashgan bo'lib, ko'pgina tomoshabinlarning diqqat e'tiborini tortib kelmoqda. Tozimiz To'xtash Annayev tomonidan bir necha marotaba mana shu stupa atrofida juda ko'plab tadqiqotlar amalga oshirilgan. Aynan bundan chamasi 10 yil ilgari Termiz Davlat universitetining tarix fakultetining 3-chi kurs tarix talabalari tomonidan amaliyot jarayoni amalga oshirilgan. Ya'ni tadqiqotlar olib borilgan. O'sha tadqiqotlar jarayonida juda katta ko'rsatkichga ega bo'lishgan, ya'ni juda katta bir noyob eksponat topishga muvaffaq bo'lishgan va aynan o'sha topilgan eksponatimiz haykallar majmuasi bugungi kunda aytishim kerakki, Termiz arxeologiya muzeyining kirish zalidan o'rin olgan va bu aynan o'sha 64 santimetr balandlikdagi haykallar majmuasi bu bodhisattva hisoblanadi. Bodhi mohiyat, ya'ni sattva uyg'onish degan ma'noni anglatadi. Bodhisattva, ya'ni o'sha Buddadan oldingi yo'l degan ma'noni ham anglatadi. Va o'sha topilgan topilma, demak, stupani, zurmala stupani atrofini aylanasiga qilib diniy marosimlarida o'zini o'sha buddizm bilan bog'liq bo'lgan diniy marosimlarida ko'proq qo'llanilgan va qo'yib chiqilgan. Va o'sha atrofda olib borilgan tadqiqotlar jarayonida topildi va bugungi kunda muzeyimizni noyob eksponatlar qatorida turibdi. 1964 yilda bu yodgorlikda olima ustozimiz Galina Anatoliyevna Pugachenkova va Zafar aka Hakimov hamkorlikda mana shu joyda zurmalada dastlabki qozishlarni amalga oshirildi va qushi qozishmalar tufayli batamom zurmala inshooti buddaviylik stupasi degan fikr fanda muhim o'rnashib qoldi. Endi mana hozir bu inshootda bizga qadar bir necha yil davomida bu zurmala atrofida mana shu maydonda Yaponiyani Risho universiteti arxeologlari, Termiz Davlat universiteti professor o'qituvchilari bilan hamkorlikda zurmalani atrofida qanday inshootlar borligini aniqlash maqsadida mavjud shartnoma asosida o'zaro mana shu hududda arxeolog qazuv ishlarini olib bordi. Va mana shu mana keyingi mana shu yildan boshlab qiladigan ishimiz bu bevosita zurmala yodgorligini saqlash va uni davlat loyihasi asosida ham saqlash, ham muzeylashtirish bilan bog'liq ishlar. Ayni bir paytda bizda olib boradigan ishimiz birinchi navbatda buni arxeologik jihatdan agar hisobga oladigan bo'lsak, atrofini biz
o'sha asrlar davomida hosil bo'lgan tuproq qatlamlaridan tozalash, asl o'zini qadimgi ko'rinishlarini ochib ko'rsatish ma'lum bir qismlarda tabiiyki va ayniqsa zo'rmala platformasini asosini chegaralab berish. Va tabiiyki mana shu jarayonlar bitkazilgandan so'ng eng muhim ishlardan bittasi zo'rmala asosini platformasini mutaxassislar bilan kelishilgan holda ya o'sha mavjud loyiha asosida ba'zi bir joylarini qayerdadir biz qaytadan ta'mirlaymiz, qaysidir joylari ko'miladi maxsus o'sha loyiha asosida. Xullas uni eng muhimi saqlash va keyingi bu yerga tashrif buyuradigan sayyohga u xorijiy bo'ladi, mahalliy sayyoh bo'ladi, ularni ko'rishiga imkoniyat yaratish. Mana shu bois mana shu yildan boshlab Tirmiz Davlat Universiteti, keyin Tirmiz Arxeologiya muzeyi hamkorlikda mana shu yerda ayni bir paytda o'zida ham qisman bu yerda ta'mirlash ishlari ham amalga oshirilyapti. U juda muhim kerakli narsa edi. Uni bajarmasa ham bo'lmaydi. Ham qozi ishlari amalga oshirilyapti. Bu inshoot jahon qadimshunoslariga buddaviylikning markaziy Osiyo janubiga kirib kelish vaqtini, uning bu yerda rivojlanish xususiyatlarini aniqlash, Baktriyaning qo'shni mintaqalardagi buddaviylik badiy markazlari, birinchi navbatda Ganxara maktabi bilan madaniy aloqalarni kuzatish imkonini bergani bilan ham ahamiyatlidir. Asrlar davomida 2000 yil bo'ldi kamida bu inshootda paydo bo'lganiga, mavjud bo'lganiga, asrlar davomida o'sha tabiiy ofat, inson omili deymiz va hokazo sabablar tufayli bu obida o'rtasidan yorildi. Yorilib, maxsus o'sha bu yerda yaponiyalik olimlar o'sha rentgen usulida uni qanchalik chuqurlashganini aniqlashdi, qanchalik og'ib ketadiganini aniqlashdi. Xullas, eng katta xavflardan bittasi bu zo'rmala inshootini og'anab tush xavfi edi. Ana shuni oldini olish maqsadida keyin tepasi juda katta kosasimon shaklga ko'rinishga kelib qolib, yog'in ko'p tushib, buni yana shu xavfni oshirganligi bois keyin shu asrlar davomida tog'cha o'yilib, juda ichkariga o'yiq chuqurlashib ketganligi, mana shularni barchasini hisobga olib, loyiha asosida dastlabki qilingan ishlar biz qisman chegaralab berganimizdan keyin buni asosini eng birinchi qilingan ish bu o'sha yoriqni to'ldirish bo'ldi. Tepadagi hosil bo'lgan asrlar davomida yoriqlar o'zini maxsus mana ko'rib turibsizlar o'sha quyiladigan g'ishlar yordamida zo'rmalada qanday g'ishlar ishlatilgan bo'lsa tomonlari 33-33, qalinligi 10-12 santimetr ayni shu hajmdagi g'ishlar yordamida to'ldirilib mana ko'rib turibsizlar shunday holga keltirildi. Keyin mutaxassislar bilan kelishilgan holda bamaslahat masalan bu yerga endi turli darajadagi turli mamlakatdan sayyoh tabiiyki tashrif buyuryapti. Mana shunda sayyohlarga ham asl buni hozirgi kunda saqlanib qolgan holatini ko'rsatish uchun mana ko'rib turibsizlar butun bor bo'yiga 15 metr kamida va eniga 4-5 metr atrofida maxsus o'zini qadimgi holatini saqlab qoldik va o'ylaymanki bu jihatdan aksariyat bu yerga tashrif buyuradigan sayyohlarga ma'qul tushyapti. O'sha 64 yilgi tadqiqotlardan birinchi navbatda bu zo'rmala buddaviylik inshooti eramizda 1-2 asrlari oralig'ida barpo etilgan degan fikrga keldi va bunda o'sha davrda endi taxminiy hisob kitoblarga ko'ra kamida o'sha Galinantoni Pugachenkovani fikricha 1,200,000 oshiq kattaligi 33, qalinligi 10-12 santimetr hajmdagi xom g'ishlardan ishlatilgan. Hozirgi bizni tadqiqotlarimizga ko'ra mana bu platformani juda katta hajmda bo'lganligi va tabiiyki bu juda yana katta asosga ega bo'lganligini hisobga olsak, ehtimolki bundan ham ko'p xom g'ishlar bu yerda ishlatilgan bo'lishi albatta aniq. Hozirgi
amalga oshirgan tadqiqotlarimiz va undan oldingi bu atrofda eski tilimizni tarkibiy qismi. Yozma manbalarda o'rta asrda nazarda tutyapman. O'rta asr arab arabonavis forsiy zabon o'sha mualliflar va hokazalarning ma'lumotlarida tirmiz, kuhandis, shahriston, rabot, yana qala hukmdor turgan joy, asosiy shahar va hunarmandlar yashaydigan rabotdan tashqari yana o'ziga xos 4-qismga ham ega bo'lgan. Buni arab manbalarida suradikat deb atalgan. Suradikatda juda katta o'sha 10 gektarli bu tirmishohlar saroyi bo'lgan juda antiqa o'yma ganchkori gerix islimiy naqshlarga bezalgan va mana shu atroflar ham suradikatga kirgan. O'rta asrda endi tirmiz shu jumladan mana bu hudud tirmiz atrofi suradikatni tarkibiy qismi bo'lib xizmat qilgan. Joriy yilda arxeolog To'xtash Annayev tomonidan Zurmala yodgorligida arxeologik qazishma ishlari olib borildi. Unga ko'ra, buddizm tarixiga oid ko'plab yangidan yangi ma'lumotlar aniqlanmoqda. Fanga avvalan bor, buni endi to'liq biz Zurmala buddaviylik inshootini to'liq 1-2 asrda da, ehtimolki 1 asrda o'zida qurilgan degan fikr bildirishimiz mumkin. Bu keyin ehtimolki buni atrofida masalan 300 metr g'arbda men o'sha guruhim bilan bu yerda tekshirgan chog'imda qo'shimcha bu joydan Buddaning tik turgan holatida tosh bezakni topdim. 70-80 santimetr balandlikda, eni 40-50 santimetr atrofida va uni yuza qismida Buddani tik turgan tasviri aks ettirilgan. Bunday tosh bezaklar o'sha me'morchilik tarixida pilastri deyiladi-da, bu tosh bezaklar darvozani ustunlarini bezab turgan. Keyin ikkinchi bu joydan yana o'sha hamkasbim Shokirjon Rasulovich Pidayev rahbarligida shu atroflarda tosh bezak topilgan va tosh bezakda qatlamma qatlam sher, insonlar va geometrik naqshlardan iborat bezak tushirilgan. Va keyingi 2012 yilgi meni tadqiqotlarim davomida bundan 300-400 metr uzoqlikda Tirmishohlar saroyiga yaqin joyda biz qo'shaloq o'sha buddaviylik uslubida ishlangan kattaligi 80 santimetr atrofidagi qo'shaloq tosh haykal, oq toshdan yasalgan qo'shaloq haykalni topganmiz. Mana shu asosda aytishimiz mumkin, Zurmala alohida inshoot bo'lmasdan, balki Tirmizda eng katta buddaviylik inshooti bo'lib, uni atrofida ehtimolki binolar bo'lgan bo'lishi mumkin. Afsuski, bu joy o'sha o'tgan asrda 50-60 yillarida o'sha paxta maydonini kengaytirilishi tufayli bevosita Tirmiz tumani deymiz va bevosita mana bu namuna jamoa xo'jaligi bo'lgan mana shularni bevosita shunday xatti-harakatlari bilan mana shunday katta bir qism suradikat deyiladi bitirmiz. Shu jumladan Zurmala atrofidagi inshootlar batamom tekislangan. Yana muhim tomoni Zurmalada olib borgan ishimizni o'zimizni ishimizni yana muhim jihati bu joyda biz bevosita Tirmizda eramizdan avvalgi 6-5 asrda shakllanganlik tasdiqlovchi ashyoviy manbalarni topdik. Bu ashyoviy manbalar Zurmalada uni asosini qurishda ishlatilgan olib kelingan g'ishlarni ishdan chiqyapti, loylarni ishdan chiqyapti. Bular asosan sopol idishlar bo'laklaridan iborat bo'lib, u eramizdan avvalgi 6-5 asrlarga oid. Mana shu ashyoviy manbalar asosida Zurmala atrofidan ta'kidlashimiz mumkinki, Shokirjon Rasulov Fidayevning tadqiqotlari tufayli shaharni aholi manzili sifatida shakllanishi eramizdan avvalgi 6-5 asrda ro'y berganligi mana shu ashyoviy manbalarimiz orqali yana bir tasdiqlanadi va mana Zurmaladan janubda Amudaryo qirg'og'ida
ehtimol ki bu haqiqatga yaqin Ahmoniylar davri deymiz yoki qadimgi Baxtiyor davri deymiz, eramizdan avvalgi 6-5 asr mana shu davrda qishloq asoslari, qishloq qoldiqlari ham mavjudligi mana shu ashyoviy manbalar orqali chamasi tasdiqlanib o'zini tasdig'ini topadi. Zurmala yodgorligida joriy yilda katta hajmdagi restavratsiya va konservatsiya ishlari amalga oshirildi. Unga ko'ra, yodgorlik sirti qoplanib, tabiiy buzilishlardan asrab qolindi. Shuningdek, kelgan olim va tadqiqotchilar tasavvur hosil qilishlari uchun bir chekkasida asl g'ishtlar qoldirildi. Avvalambor hozir biz loyiha bo'yicha, o'sha tasdiqlangan loyiha bo'yicha buni saqlash chorasini ko'rdik. Eng birinchi hozir og'inib ketish xavfi va ichiga o'sha yorug'da yomg'ir tushish xavfini oldik. To'ldirildi maxsus o'sha qanday taxlangan bo'lsa, bizning ustalarimiz ham o'sha bahodir usta boshchiligida ta'mirchilar xuddi shunday ishni amalga oshirdi. Endi tokchaga e'tibor beradigan bo'lsak, chamasi bu inshoot 3ta pog'onadan iborat bo'lsa, uni asosi albatta bittasida tokcha bo'lgan bo'lishi kerak. Chamasi, meni fikrimcha shu yerda tokcha bo'lganga o'xshaydi. Aynan Qora Tepani tokchalaridan andoza olib, qaytadan shunda darajada tiklandi va mana shuni kattaligi bevosita Qora Tepa Budavilik monastirining tokchasini ham hajmi, ham tuzilishini o'zini takrorlaydi. Bu loyiha hali davom etadi. Masalan, bu yerga mana bu biz atrofda hali chamasi qisman olamiz. Eng muhimi suv u tomonga ketmasligi kerak. Tabiiyki, pasaytiriladi imkon darajasida bu mutaxassislar bilan kelishilib. Qaysidir joyi mana ko'rib turibsiz. O'sha bevosita mutaxassisga tasavvur hosil qilish uchun asl joy qoldirildi. Keyingi navbatdagi ish bu yana loyihada 4 tomoni maxsus o'sha temir konstruksiya qo'yilib 4ta joyida, 4 atrofida. Ular belbog' bilan ulanadi. O'shanda yana bu yodgorlikni og'inib tushish xavfi amalda bartaraf qilinadi. Bu qilinadigan ish. Keyin loyihada mana shu hududlarda maxsus xonalar bo'ladi. Yana boshqa turdagi xonachalar bu yerda tabiiyki biz butun o'sha qozishma javomida keyin to'plangan butun ma'lumotlar ham elektron tarzda joylashtiriladi, ham bevosita rasmlar tarzida joylashtiriladi. Loyiha bo'yicha mana shu joyida buni sharqiy tomonida chegara zonasida ham bevosita sayyohga kelib ko'radigan joyi ham o'ziga xos bir ofis bo'ladi va bunga zo'rmaladan hozir Tirmiz aeroportidan eski Tirmiz yo'nalishida katta sayyohlik yo'li qurilyapti davlat loyihasi asosida. Mana shundan bevosita bu yerga o'sha viloyat rahbariyati ham tashrif bergan chog'da aytildi va yana aytilyapti va bu joyga to'g'ri o'sha yo'ldan bevosita asfalt yo'l olib kelinadi. O'zbekiston mustaqillikka erishganidan keyin qator yangi yodgorliklar ochilib, ularda tadqiqot ishlari olib borildi. Ushbu tadqiqot ishlariga nafaqat mahalliy olimlar, balki chet ellik tadqiqotchilar ham jalb etilib, ular bilan birgalikda ko'plab qo'shma ekspeditsiyalar tashkil etildi. Xulosa qilib aytganda, qadimda O'rta Osiyoning juda boy madaniy o'choqlaridan biri bo'lgan Shimoliy Baxtriya hududidan topilgan san'at asarlari azal-azaldan ijodkor xalq ekanligimizdan shahodat beradi.